Aka, mana 5 ariqdan kelganda, Ha, 5 ariqdan kelganda baqa qarab yurasiz, Baxtiyor aka bor, nimada aka, mana chinorni oldi, mahkamda kirib ketaverishdi. Baqa qarab. Aka, mana 5 ariqdan keldim. Tushunib, bunday. Ha, 5 ariqdan kelganingizdan keyin baqa qarab yurasiz, asfalt bor, asfalt qilingan. Yakatut sentridan qayerga yuraman? Baqa bunday yurganingizdan keyin baqa qarab yurasiz, yo chiqib turibman. Nimaga chinorni tagidami? Katta chinor tagida. U qaysi tomonga qarab? Mana Beshkapa arg'i bosh tomonga qarabmi? Baqa bunday yurganingizdan keyin mashina turibdi, katta mashina. O'shaning oldidan baqa qarab yura. Bitta mashinalar ham turibdi. Ha, bo'pti aka, telefon qilib yuboramiz sizga. Bo'pti, mayli. Xo'p.